Бисмиллахи ррахмани ррахим. Абу Хурайра радиаллаху анхудан риваят қилинган. Инналлоҳа яқул йаумал қиям. Аллоҳ нидо қилар экан. Айнал мутахаббуна бижалали. Менинг жалоллигим билан бир-бирларига муҳаббат қилиб дўст бўлганлар қани деди экан Аллоҳ таоло чақирар экан. Ал йаума узиллуҳум фи зилли йаума ла зилла илля зилли. Бугун мен қиёматда hech qanaqa soya yo'q bo'lgan mahalda o'zimni arshimni soyasida ularni soyamga olurman dedi ekan. Qarang, rohat-ku bu. Demak, bu dunyoda do'stsiz o'tib ketishlikdaqa katta musibat yo'q ekanda. Siz Alloh uchun do'st bo'ling. Ana o'shinda inshaalloh qiyomatda asqotadi. Yana bir boshqa rivoyatda aynan shu hadisning davomiga payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam shu so'zni ham qo'shibdilar. المتحابون في جلال لهم منابر من نور يغبطهم النبيون والشهداء الله айтыптики мени жалолим ила мени улуғлигим билан бир-бирга муҳаббат қилганлар бўлса уларга у дунёда нурдан бўлган минбар бор ҳатто шу даражада эканки набийлар ва шаҳидлар уларга ҳавас қилар экан сизни аллоҳ учун яхши кўрган дўстингиз борми азиз биродар Unday bo'lsa sizga qiyomatda nurdan bo'lgan minbar muborak bo'lsin. Umar roziyallohu anhudan rivoyat qilinadi. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam aytadilarki, albatta Allohni bandalaridan ba'zi odamlar borki, ular nabiy ham, shahid ham emaslar. Ularni Alloh taolo huzuridagi makonlariga qiyomat kuni nabiylar va shahidlar ham havas qiladilar. Ey Allohning rasuli, bizga ular kimligini xabarini aytasizmi deyishdi. Rasulimiz alayhisolatu vasallamdan bu gapni eshitdik. Shunda payg'ambarimiz alayhissalom aytdilarki, ular o'zlari qarindosh bo'lmasalar ham, oralarida moliyaviy oldi-berdilar bo'lmasa ham, Allohning ruhi ila muhabbat qilishgan qavmlardir. Allohga qasamki, albatta ularning yuzlari nurdir. Ular nurdadirlar. Odamlar xofda bo'lganlarda ular xofda bo'lmaslar. Odamlar mahzun bo'lganlarda ular mahzun bo'lmaslar. Ogoh bo'linglar. Allohni avliyolariga xavf bo'lmas va ular mahzun ham bo'lmaslar. Bu hadis sharifda mana bu do'stlikni ko'rsatyapti. Shunday do'stki, oralarda moliyaviy oldi-berdi yo'q. Alloh uchun do'st bo'lgan. Allohni ruhi ila muhabbat qilgan. Allohni ruhi deganda Qur'on nazarda tutilyapti. Oralarda qarindoshlik yo'q. Ba'zan bilasizmi azizlar, Mana shu islomiy bo'lgan, iymoniy bo'lgan, hozirgi rasulimiz alayhisolatu vasallamning ko'rsatmalariga muvofiq bo'lgan do'stlik, birodarlik shu darajada bo'ladiki, qarindoshlaringizdan kutmagan yaxshiliklarni ulardan kutasiz. Shunday do'stlik bo'ladi. Ulardan da yuqori bo'ladi. Chunki ularda hech qanday bir sizga nisbatan biror bir narsada umid yo'q. Faqat Alloh uchun yaxshi ko'rdi. Alloh uchun sevdi. Ana bu narsa eng muhim narsalardan hisoblanadi. Imom Zuhri Oyisha onamizdan qilgan rivoyatda aytishicha, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bilan jihodga jo'nab ketayotgan musulmonlar uylarini, kalitlarini o'zlari bilgan kishilarga topshirib, hojatingiz tushganda yeyishni sizga halol qildik deb ketar ekanlar. Ammo kalitni olib qolganlar quruq manzarat uchun aytilgan bo'lsa kerak deb o'zlarini tiyishar ekan. Qur'oni Karimda Alloh taolo Astaiz billah aw ma malaktum mafatihahu aw sadiqikum laysa alaykum junahun an ta'kulu ya'ni siz kalitiga molik bo'lgan yoki do'stingiz uyidan yemoqligingizda tanglik yo'q degan oyat tushgan. Alloh taolo shu oyat tushirgandan keyin do'stlarni berib ketgan kalitlarni uyini ochib, xohlagan narsasini yeyishavergan ekan. Fathul Musili do'stining uyiga borsa, u uyda yo'q ekan. Uydagilarga sandiqni olib chiqishni amr qilibdi. Joriya sandiqni olib chiqdi. O'ziga kerak narsalarni olib, tashab ketaverdi. Xo'jayini qaytib kelganda joriyasi aytdiki, "Do'stingiz kelib, sandiqni ochib, narsalarni olib ketdi" degan ekan, "U do'sti, sen nima qilding? Nimaga mendan so'ramasdan sandiqni do'stimga olib chiqib berasan? Nimalarni oldi?" deyishdi o'rniga joriyaga qarab, "Agar gaping rost bo'lsa, Alloh rozilik uchun seni ozod qildim" debdi qarang. Chunki o'sha do'stini unga qilgan muomalasidan shunday xulosa chiqaryaptiki, demak bu do'sti uni haqiqiy qiyomatlik do'st deb bilar ekan. Qiyomatlik do'st uning uydagi narsalarga mana shunday egalik qilish mumkin. Bir kishi Abu Hurayra roziyallohu anhuni oldiga kelib aytibdiki, "Men siz bilan do'st bo'lmoqchiman" debdilar. Shunda Abu Hurayra roziyallohu anhu unga qarab, "Do'stlikning haqqini bilasanmi?" dedi. "Yo'q, siz bildiring" dedi. "Dinoring va dirhamingga mendan haqliroq bo'lmaysan" dedi.
hali bu darajaga yetganim yo'q deydi. Unda bo'lsa yo'lingdan qolma dedi Abu Hurayra. Ya'ni shu darajada do'st bo'lish kerak ekan. Ali ibn Husayn radhiyallohu anhu bir kishiga sizlar bir-biringizni cho'ntak va hamyoningizga ruxsatsiz qo'l solib istagan narsani ola berasizlarmi dedi. Yo'q deydi. Unday bo'lsa sizlar do'st emas ekansizlarda dedi. Qarang, aslida do'st qanday bo'lish kerak ekan. Masruq radhiyallohu anhu ko'p qarz bo'lib qolgan ekan qadimda. Uning Haysama degan do'stlari bo'lgan, ikkalalar ham qarz bo'lib qopti. Masruq radhiyallohu anhu Haysamaga bildirmay uni qarzini to'lab qo'yadi. Haysama esa Masruqqa bildirmay uni qarzini to'lar ekan. Birini qarzini biri ishlab uzyapti bildirmasdan. Bu do'stimi qarzini uzib qo'yay deb u harakat qilyapti. Bunisi bu do'stimni qarzini uzib qo'yay deb harakat qilyapti. Mana bu haqiqiy do'stlik hisoblanadi. Demak, do'stlik azizlar shunday bo'lmoqligi kerakki, inson bir-birini Alloh uchun yaxshi ko'rib, bir-birini Alloh uchun sevarkan, uni hojatini chiqarishida yordam berishlari kerak.